Assalomu alaykum aziz muxlis. Jo Bayden Rossiyaning yadro qurolidan qo'rqadi, shuning uchun u Ukraina atrofidagi vaziyatga unga hujum qilishdan qochadi. Donald Trump: Biz Afg'oniston inqirozini boshdan kechirdik. Men buni tariximizdagi eng haqoratli lahza deb bilaman. Endi bizda Ukraina inqirozi, aql bovar qilmaydigan darajada insonparvarlik fojiasi bor, deydi Trump Florida shtatida tarafdorlari bilan suhbatda. Trump yana bir bor demokrat Bayden o'rniga bo'lganimda Ukraina inqiroziga yo'l qo'ymagan bo'lar edim deb ishontirdi.